Sunday morning, rules have been bent. You were out all night, I know, hanging out with a friend. You tell me how he's doing. He getting off of your lips. Who you think you're fooling? Never thought it would go down like this. Monday morning, I left you on red. Stop denying what you've done, darling. Just go back to his bed. He can have what's left of you. Saat yapıyor, saat. Kapat kapat. Tayyorlasin. Işık açın hep ben. Işık açılacak mı? Aa, açılınca. Işık açılacak. Yok kamera. Yok açılmıyor, açılmıyor. Bana bana. Nereye? Kızıldan biri mi? Şemen Kızıldan da yaptım. Kızıldan da yaptım. Aa, kattalardan biri böyle ilk nonlu. Yaşıl doldurum oluyor. Yunus Emre, Yunus Emre. Hava qilmaymiz, o bo'lmaydi bu hech. Birazcık açsanız görürdük de. Eshikni ochib turing. Al al devam kalama. Tamam qiladi. Hem işleyeceğim, işleyeceğim. Açılmayapti. Hayır. Tamam. Mayli, qism qilsin endi. İş ne bulamın ha? Sal sal açla adım adım shunda shuncha. Tamam. Hayır. Hayır değil mi? Hayır. Kaç el değil. Qatar bersin dedim. Hayır. Yaman go Kolu açılmaz. Açılmaz. Hayır, damatın çok cevabı. Damatning oshdan boramiz. Tamam. Yuzini ochaman men endi. Ha gel salam biz. Gel canım, gelin canım. Yüzünü çarpıyor. Tam men ishlayman. Men uni oldim shuni. Eshik yo'q. Kelgansizlar. Yoylar o'tirsa. Uraman adam qilaman. Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum. Her türlü yaşını bensiz diye geliyorsun. Biraz biraz ağla geçer, biraz da susmalıyorsun. En yakın dostum şişelerin gibi, onun da bir sonu var tıpkı senin gibi. Bitmesini isterim, uğraştım deli gibi. Hala son bir sözüm var, dinlersin beni değil mi? Gitme buradan, sen olmadan ben ilaçlı antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum. Hadi bu şaşmazdan gel. Hey. Gülüyorum halına katıla katıla, bir sözümü geçiremedim karına. Gülüyorum halına katıla katıla, bir sözümü geçiremedim karına. Daha niye veremedim ağzını payını vermiyorsun. Ula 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 sen bir kıl bile etmiyorsun. Ula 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 bu alemde herkesin. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Hadi görüşürüz. Gülüyorum kolunda katıla katıla. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede o taş fırın erkek, bir anda oldu ne erkek? Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede o taş fırın erkek, bir anda oldu ne erkek? Hey! Gülüyorum halımla katıla katıla, bir sözümü geçiremedim karına. Gülüyorum halımla katıla katıla, bir sözümü geçiremedim karına. Hey! Daha niye veremedim ağzını payını? Uylanaman. She'rim hali chalasi bor, men tengilar bolasi bor, oshnalardan ikkitadan bor, men qachon uylanaman? Zordan zor ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Zordan zor ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Atirgulim ating qayga taraladi, bog'ichida seni kimlar saraladi? Atirgulim ating qayga taraladi, bog'ichida seni kimlar saraladi? Bog'ichida bir suluvga ko'ngil qo'ysam, suluv qurg'ur dilginamni yaraladi. Bog'ichida bir suluvga ko'ngil qo'ysam, suluv qurg'ur dilginamni yaraladi. Atirgulim atring qayga taraladi? Tuzatibsing dilginamning yarasini, ayamagin bo'ylaringni sarasini. Men ham bir bor ko'ngil qo'yib suydim netay. Toy bugün, bolalyň şat bugün, Kaygını yad edelim, bolun şadiyan. Dans edin, kaldırıp elleri, Kaynadıp dilleri, aydın aytalin. Üstün daşında her gün, Bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öylenyen senin çıkyan kıyıp, Gireliyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece badık kuru. Şair aydınlar aytsın, Sadıyan salla sanıp hezil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, aylanıp kuş tepsin, lezgin oynasın. Düştün başında her kim, bize diysinler dünyada balıklı yaşlar. Öğlenyen çıkıyan kıyık baralıyor, toy bir kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık vurulu. Öğlenyen senin çıkıyan kıyıp giriliyor toy mekana. Toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, utlap gelin toyumuza. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugün bizde toy. El ele verip ele gel bilece balık vuralı. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, utlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık vuralı. Vay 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 vay. Feeling good. Listen to see, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. Caramelo sexy lady, حديتك يا بيبي. على مزعل عجيبة مش عاجب حد كتر، راح تتقدم تلخى اتاري بتحاب الله. بدحى لحمة وكباب ما بتاكل مرتديلا. والله علي الجري حلوة وبدحى اشتري سكس ليدي. بدحى عرس بالمدينة والله علي الجري حلوة وبدحى اشتري سكس ليدي. بدحى عرس بالمدينة. 1 2 3 let's go. Caramelo sexy lady, حديتك يا بيبي. على مزعل عجيبة مش عاجب حد كتر، راح تتقدم تلخى اتاري بتحاب الله. بدحى لحمة وكباب ما بتاكل مرتديلا. والله علي الجري حلوة وبدحى اشتري سكس ليدي. بدحى عرس بالمدينة والله علي الجري حلوة وبدحى اشتري سكس ليدي. بدحى عرس بالمدينة. 1 2 3 let's go. Do'stlarim, diydor ko'rishdik yana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, o'zlari ulug', qadamlari qutlug'. Qadri bilan qadrdon, hurmatli xonimlar va janoblar. Siz aziz mehmonlarimiz bilan bugun 2023-yil 6 may sanasida Shaymardanovlarning fayzli, barakatli xonadonida baxtli yoshlarimiz Rinatbek ukamiz, Kamila kelinimizni nikoh to'ylarida barchangizni xush ko'rdik. Xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanat, oqshomingiz xayrli bo'lsin, hurmatli va aziz odamlar. Demak, hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz sababchilari, baxtli yoshlarimiz to'y davrasiga kelib kelar ekan. Ularni o'rnlaringizdan turib, chiroyli guldiroz va betakror qarsaklar bilan yoshlarimizni kutib olishligini qani ketdik. To'ylar amal olsin. Azizlar, hoş geldiniz bizim to'yga. Do'stlarni jannatga, videoga, do'stlarni shirin. Tilaklar bugun, shuncha yillar kutilgan, taqdirga. Yor yor keldi, keldi, boylarni güzel geldi. Ishlari, ishlari, osmondagi oy. Kim aziz mehmonlar, qo'l olishga e'tibor. Iltimoslar shu onda yetib borsin Xudoga. Hayotdan topib huzur, baxtli yosh. Sevgisiga bir umr, ahli bo'lsin ikki yosh. Nerede? Murod maqsadga yetib, qalbi mehriga to'lsin. Har yili allalar aytib, farzandlari ko'p bo'lsin. Rohati nasib etsin. Barcha ota-onaga har xonadon aylansin. Shundayin to'poniga. Hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz sababchilari baxtli yoshlarimiz, Hurmatli ukamiz, Kamila kelinimiz to'yimizni markaziy maydonchasiga kelib yetdilar. Endi to'yimizni urf odatlarimizga ko'ra kelin salomlari bilan davom etamiz. Albatta, birinchi salomimiz yaratgan Allohimizga, undan keyin payg'ambarimizga, undan keyin qaynona, qaynotalarga, barchasiga. Kaynak koyuş var. To'yimizga kelin salomlar bilan davom etamiz. Bizning xonadoniga xush kelibsizlar. Kechamizning asosiy sababchilari o'g'illari Rinatjon, kelinlari Kamilaxon. Sizlarni bugungi hayotlaringizning unutilmas daqiqalari, vuslat oqshomlaringiz bilan chin qalbdan tabriklayman. Mana bugungi quvonchli va baxtli voqea, oilaviy hayotingizning boshlanishi bilan chin qalbdan tabriklayman. Qalbingiz quvvat, aqlli hamda odobli farzandlar bilan siylasin. Yaxshi niyatlar ro'yobi umringiz davomida sizlarga ham ohang ham nafas bersin. Umringiz uzoq, rizqingiz serob bo'lsin. Baxt sizni tinch qo'ymasin, omad sizga to'ymasin. Sevgi, mehr, muhabbatni ko'nglingizga joylasin. Mana bugun Kamilaxon Shaymardanovlarning xonadoniga kelib tushibsiz. Mana shu endi bo'lsa sizga mehmonlarimizning oldida bepoyimiz chiroyli qilib sizlarga kelin salom beradi. Bir oshni gul qilgan, ikki yoshni jim qilgan. Salom, salom, kelin salom. Bir salom. Assalom, kelin salom. Darmonini katta ochgan, ayamay pulin sochgan, to'ydan so'ng yopgan, xarajatdan oshib qotgan, hatto ho'kizini ham sotgan, qaynonasiga egilib bersin. Bir salom. Assalom, kelin salom. Xonadonning bekasi, uy kalitning egasi, qabul aylang qaynonasi. Salom, salom, kelin salom, qaynonasiga egilib bersin. Bir salom. Assalom, kelin salom. Qo'yamiz. Oltin qizlar, qutlug' muborak bo'lsin. Kelinlarimiz salomini bermoqda. Yaqinlarga kelib turibsizlar. Bolalar, amajonlar, iltimos. Qizil olma parmalari, kuyovlarning ammalari, ammalarning tillolari. Salom, salom, kelin salom, ammajonlarga egilib bersin. Bir salom. Assalom, kelin salom. Ammajonlar, qani davom etasiz? Oyog'ida maxsusi, hammasidan yaxshisi. Salom, salom, kelin salom, xolajonlarga ham egilib bersin. Bir salom. Xolajonlar, xolajonlarimizga egilib bersin. Bir salom. Assalom, kelin salom. Oyog'ida etigi, hammasidan ketigi. Salom, salom, kelin salom, xolajonlarga egilib bersin. Bir salom. Assalom, kelin salom. Xolajonlarimizga salom beramiz. Yaxshi mashina mingan, har dam so'zida turgan, boy boychadir bizlari. Kitob ustratar so'zlari. Salom, salom, kelin salom. Amakijonlarga, akajonlarga egilib bersin. Oston ukamizga egilib bersin bir salom. Assalom, kelin salom. Darvozani keng ochgan, oyiga gullar sochgan. Salom, salom, kelin salom. Qayinsingillarga egilib bersin bir salom. Assalom, kelin salom. Devon oshib qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Salom, salom, kelin salom. Tavsiyajonlarga egilib bersin bir salom. Assalom, kelin salom. Kuyovlarimizning oshlari hozirmi? Yordam qo'lasiga jon bergan, qizlar esa jon bergan. Salom, salom, kelin salom. Oshlarga egilib bersin. Oshlar! Oshnajonlarga egilib bersin bir salom. Gullar bog'imizning bari quyosh qaqtidek issiq mard yigitlari. Akajonlarga, akajonlarga egilib bersin bir salom. Sochini qiyshiq taragan, qizlar o'tsa qaragan. Salom, salom, kelin salom. Artistlarga egilib bersin bir salom. Assalom, kelin salom. Artistlari, Botir turning bog'iday, yigitlarning deviday. Salom, salom, kelin salom. Akajonlarga egilib bersin bir salom. Assalom, kelin salom. Kelinimizning otasiga, onasiga egilib bersin bir salom. Assalom, kelin salom. Yigitlarning sardori, kelin bola xaridori, kelinga xo'p onasi, kuyovlarimizga egilib bersin bir salom. Assalom, Kuyovlarimizga kelin salom. Ko'rsatmasa, bir-biringizlar. Yoshlarimizga Barselonaga katta dastasini taqdim etaman. Kuyovlarimiz Rinat ukamizni iltimos qilamiz. Kelinimizni to'y libosida Sevishganlar baxt savdosida topshiradi sizga bu oqshom kelin kuyov degan qutlug' nom. Baxtli yoshlarimiz uchun yangi nom, yangi unvon muborak bo'lsin. Endi baxtli yoshlarimiz uchun sevgi va muhabbat siz vaqt. Nasip bo'lsa, ovulga jo'nab, Yoshlarning eng katta guldastasini taqdim etib qo'yamiz. Eshitilmayapti, qarsalar eshitilmayapti. Rahmat, qarsak chalgan qo'llaringizdan qolmasin. Qarsak chalgan, qarsak chalgan insonlar xonadonida yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin inshaalloh. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, barchangizga ma'lum bo'lishiga yaxshi Shaymardanovlar xonadonida baxtli yoshlarimiz Rinatbek ukamiz, Kamila kelinimizni nikoh to'ylari. Avvalo kelinimizni ota-onasi O'ktam akamiz, Zebo yangamizni Kamila kelinimizdek go'zal va oqila kelin bilan muborakbod etamiz. Kelinimizni ota-onasini Ikrom akamiz hamda Gulmira yangamizni Rinatbek ukamizdek mard va zabardast kuyov bilan muborakbod etamiz. Har ikkala tomonga to'ylar muborak bo'lsin. Qudachilik, keyinchilik bo'lsin inshaalloh. Yoshlarimiz esa albatta shaxsan o'z nomdan qilib esa elimiz xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan yosh iste'dodli xonandamiz Behruzbek ukamiz hamda uning ijodiy guruhi nomidan qilib esa Turkman yoshlarning sevgilar belgisi, yosh marjon ovozlar elchinimiz bugun Sho'rayevning yo'lboshchi bo'lgan estrada to'polonining oldindan. Qolib esa shu to'yimizni umidli yozda va birga Xudoy Production Turkman eliga yuqori darajada xizmat ko'rsatib turgan Zafar akamiz boshchiligidagi ziyorat to'yi boshlamasi personallar nomidan qolaversa shu to'yimizda qatnashib turgan barcha mehmonlar nomidan yoshlarimizga uzoq umr, baxtli hayot tilaymiz. Qo'yingki, bu yoshlarimiz kelajakda har bir inson havas qiladigan baxtli oila bo'lishdi. Bularni ko'rgan har bir inson doimo ularga havas bilan qarasin. Kelinlarimizni yana bir bor bugungi oqshomlaringiz bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Kamilaxon Ma'lumga Shaymardanovlarning xonadoniga kelib o'tishsiz. Nasib bo'lsa kelajakda Rinatjonga suyukli rafiqa, qaynonangizga sevimli kelin, shirindan shakar farzandlarga mehribon ona bo'ling. Rinatjon tan bo'lsa, qalbidagi qon bo'ling. Rinatjon tan bo'lsa, tanidagi jon bo'ling. Baxt asrining baxti bekam malikasi bo'ling. Umringizning so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin. Qayg'u hasrat eslasa ham uyingizni topmasin. Ostonangiz hatlab kirsin. Mehr ila muhabbat, omad ila baxt ham kirsin. Doim bo'ling salomat. Rahmat, to'g'ri aytasiz, albatta. Ana shunday baxtli bo'lishsinki, bularni ko'rgan har bir inson doimo bularga havas bilan qarasin. Aziz mehmonlar, ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimizni boshlab berish uchun hozir davrimizga kuyovona ukamiz Rinatbek ukamizni Ramazon bobolarini katta hurmat bilan, katta mamnuniyat bilan davramizga taklif etamiz. Ramazon akamiz kelib, avvalo yoshlarimiz sha'niga yaxshi niyatlaringizni aytib, to'yimizni ochib berishingizni sizdan iltimos qilib qolamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Alloh xonadoningizga yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Mana shu bugun Shaymardanovlar oilasida katta to'y tanlandi. Mana shu bugun oqshomimizning sababchisi bo'lgan Rinat bilan kelinimiz Kamilaning nikoh to'yi bo'lar ekan, men bu ikki yoshga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Va ukam o'ktamga baxtli o'g'il bilan baxtli kelin bo'lib yetishsin. Dasturxonimizni ochiq deb e'lon qilaman. To'yimizni yaxshi o'tkazaylik. Nasib bo'lsa, har kim to'ylarga yetishsin. Xush keldingiz to'yimizga. Rahmat, bobolarga yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, demak to'y boshimiz yaxshi niyatlari bilan to'y oqshomimizni ochiq deb e'lon qildilar. Marhamat, baxtli yoshlarimiz bilan esa o'zlari uchun tayyorlangan baxt kurslariga o'tib o'tirishlaringizni iltimos qilamiz. Yoshlarimiz, to'ylaringiz muborak bo'lsin, baxtli bo'linglar, baxtingizga ko'z tegmasin, baxtingiz xuddi qizil gul kabi ochiq suri solmasin sira, qalbingiz go'yo tong yulduzidek porlab tursin, bo'lmasin. Muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, demak to'yboshimiz ham yaxshi niyatlar bilan to'yimizni ochiq deb e'lon qildilar. To'ylarimizga yozib kelayotgan yalı yakın edin nadan dostlardan yadadım. Baylık deyip el atanı görmeyen o kör gözlerden yadadım. İş düşünde tanış yalı ertesi gün yat olan öyle tanıştan yadadım. Zahmetini at takınıp özü iş bitirmeyen akıllıdan yadadım. Yadadım, yadadım, ağır sumuk yenillerden yadadım. Yadadım, yadadım, faktörünü aylanıp dur sağadım. Yadadım, yadadım, ağır sumuk yenillerden yadadım. Yadadım, yadadım, faktörünü aylanıp dur sağadım. Ondan o gepinladıp gönülleri viran eden kıymaçıdan yadadım. Öyündeki kadrini bilmen özgeninke gözün diken kadırsızdan yadadım. Kim bağaldan havar alman hunun verip ay sumaklardan yadadım, yadadım. Berilene kail olman artığını izleyen ona şükürdün yadadım. Of yadadım, yadadım, ağır sumuk yenillerden yadadım. Yadadım, yadadım, vaktörünü aylanıp dur sağadım. Yadadım, yadadım, ağır sumuk yenillerden yadadım. Yadadım, yadadım, faktörünü aylanıp dur sağadım. Yadadım. Ellerimde sağdım, kollarım bağlı. Ayıp bilmem ne vardım, sinamda kaldı. Ellerimde sağdım, kollarım bağlı. Ayıp bilmem ne vardım, sinamda kaldı. Yüreğimde Kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Kelin-kuyovlarimizni chin qalbdan tabriklaymiz, baxtli bo'lingizlar. Mana man baxtliman degan insonlar har doim sizlarning baxtingizga havas qilsin. Aziz kelin-kuyovlar, sizlarga azizlar Quytan chinoridek uzundan uzoq umrlar, osmon yulduzlaridek charog'onlikni, bog'u shamol bog'laridek ko'rkamlikni, rizqingiz nonlarday aziz, nomingiz Xo'jaypir tog'laridagi dinozavr izlaridek tillarda daston bo'lishini, oilangizning Quytandek mustahkam, ayri bobodek qalbingizning baland bo'lishini, sevgi bobida misol va suyukli yor bo'lishingizni yurak yuragimdan tilab qolaman. Oy sizildi o'l quyoshga, nur yog'ildi qutli boshga, baxt tilaydi ikki yoshga, to'ylar muborak bo'lsin. Hamma xursand shod bo'ladi, shirin so'zlar yod bo'ladi, bir go'zal hayot bo'ladi. To'ylar muborak bo'lsin. Uljamon xolangiz tilar baxtlar, ostonasi oltin taxtlar. Shunday kunda bitim paytlar, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylaringiz muborak bo'lsin deymiz azizlar. Mana 18 ming olamni yaratgan mehribon Allohim inson zotini buyuk mukarram qilib yaratdi. Inson yashar ekan o'zidan farzand, zurriyot qoldirib yashaydi. Bu go'zal oqshomning suhbidan qo'llarida shunday aziz insonni, farzandlarni, zurriyotlarni misol oqshomiga barchangiz yana bir bor xush kelibsizlar. Albatta aziz mehmonlar, kechamiz sababchilari, baxtli yoshlarimiz, Rinatbek ukamiz, Kamila kelinimizni nikoh to'ylari davom etmoqda. Ana shunaqa yaxshi kunlar, to'ylar barchaga keltirsin omad. Doim bo'linglar siz sog' salomat. Uyingizni tark etmasin fayzu baraka, elimizni ko'paysin to'yu ma'raka. Allohim bersin hammaga boylik, Turkiyada ishlaganlarga kattaroq oylik. Gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz, xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Doimo, doimo quvonch bo'lsin, qayg'u arisin, hamma qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar ilohim, baxtingizga ko'z tegmasin. Albatta aziz mehmonlar qarang, Alloh taolo har bir narsani jufti haloli bilan yaratib qo'ygandek, bugun esa Alloh inoyati bilan yulduzli osmon ostida, Zuhro yulduz guvohligida kechamiz sababchilari, baxtli yoshlarimiz baxt deb atalmish qasrni ostonasiga ilk qadamlarni qo'yaptilar. Rinatbek ukamiz, Kamila kelinimiz baxt qasriga bosayotgan qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Tole yor bo'lsin. Sevgi va muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Sevgi va muhabbatingiz mevalari bo'lsa, to'rt ko'chasi sog'lom, mo'min va mo'mina, muslim va muslima, shirin shakar farzandlar bo'lsin inshaalloh. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimiz davom etadi. Aziz mehmonlar, albatta birinchi tabrik so'z navbatini yoshlarimizni orzulari ushalib turgan bu baxtli kunlarida ularga guvohlik qilib turgan shoirlarni davramizga taklif etamiz. Kuyovimizni yaqin do'sti Daston hamda kelinimizni sirdosh dugonasi Gulchehra. Do'stim ko'p demaydi, do'st ko'plik qilmaydi. Hammasi ham har doim do'stlik qilmaydi. Dunyo o'zi 5 kunlik, unda yolg'on ne kerak? Mol dunyo bir pullik, mehr istaydi yurak. Yolg'izlik xos Allohga, bandaga bir juft kerak. Yaxshi yomon kuningda yoningda chin do'st kerak. Yoshlarimizni shoirlarni davramizga taklif etamiz. Tillar davramizga chorlaymiz, kelingizlar. Kuyovimizni do'sti Daston hamda kelinimizni dugonasi Gulchehra. Gulchehra. Har zamon keladi, keng dunyo ham tor bo'lar. Manman degan go'zallar bir yigitga zor bo'lar. O'tsa yigit yonidan qaraydi oshnasiga. Endi tabrik navbati kuyovning oshnasiga. Kelinoyimizning dugonasi, siz ham keling davramizga. Kelinoyimizning dugonasi, hayosi bor, ibosi bor. Qarab ko'ring ko'zlariga, yolg'on so'zni gapirmaydi, quloq tuting so'zlariga. O'zga qizlar arzimaydi, bosib o'tgan izlariga. 5 ketaman, 5 ketaman, Quytan tog'alariga. Marhamat. Mikrofon gitti mi? Ajoyib danslar bilan ularni kerak yoniga bitta chiroyli qo'shilsin mana yoshlar. Oshna do'stlar uchun. Tog'alari va shunda to'yimizni hurmatli mehmonlari Otabek hamda Arslon xonalarini xudolar tomonidan kelgan mehmonlarimizni katta hurmat bilan, katta ma'naviyat bilan davramizga taklif etamiz. Chunki bu oqshom baxtli yoshlarimizni hayotida unutilmas kun, orzular ro'shanib turgan baxtli kunlar. Bu oqshom baxtli yoshlarimiz kelin kuyov ikki yosh, bir oy, bir quyosh. Xizmatidan charchamas, do'sti yorim qarindosh. Ular bo'lsin omon boshi, so'nmasin baxt quyoshi. Yaxshi niyat qilganni to'ydan chiqmasin boshi, to'ydan chiqmasin boshi. Albatta yaxshi niyatlari dilozorlar bilan, tabrik so'zlari bilan to'yimizni davom etish uchun kelinimizni tog'alari Otabek hamda Arslonbek tog'alarini katta hurmat bilan davramizga taklif etamiz. Marhamat davramizga Oston hamda Otabek tog'alari hurmat bilan chorlaymiz. Ilohim kelin kuyov yashasin iloh. Sevgilari doim bor bo'lsin. Ming yil chekib sevgi gashtini, biri kampir nasib bo'lsa, biri chol bo'lsin. Bellarga bog'ladek qamishdan belbog', davrada porlaydi toleydan chiroq. Uljamon xolangiz she'r aytmoqda, vaqti bo'lib chog'. Kimgadir kim deydi qo'y, 50 gram qo'y. Oling, iching bu kun Shaymardanov O'ktamjonning xonadonida kattakon kelin to'y. Tog'ajonlar, hurmat bilan chorlaymiz. Kelingizlar. Marhamat davramizga. Xudolar tomonidan kelgan mehmonlarimiz, xush kelibsizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Nasipse bo'lsin. Sovg'alarni topshirib qo'yamiz tog'ajonlar tomonidan. Marhamat. Tog'alar nomidan xodimlar bilan esdalik sovg'alar. Muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Oyog'ida yuziga, hammasi baxtliga. Tog'ajonlar tomonidan sovg'a salomlarni topshiramiz. Muborak bo'lsin. To'y bazmidan martaga kelar osmon. To'y bilan orasida ushbu xonadon. Ko'ring to'y sababchilari, baxtli yoshlarimiz bo'lib jonajon. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar muborak. Aziz mehmonlar, to'yimiz davom etadi. Albatta, davramizga hozir yaxshi niyatlari, do'stlarlari bilan to'yimizni davom ettirish uchun kuyovimizni kursdoshlari Safatmurod ukamiz bilan etamiz. Kursdoshlari, hurmatli davramizga chorlaymiz kelingizlar. Davramizda yaxshilangan mehmonlarimiz uchun kuyovlarimizning Shohnoza xolasi tomonidan 5 daromad davramizga kelib tushdi. Rahmat, sog'lig'ingizlar, to'ylardan qaytsin. Kursdoshlari, marhamat. Kursdoshlar nomidan Safatmurod ukamizni davramizga taklif etamiz. Muhabbatdan yonsin ko'zlari, o'g'illari to'rtta bo'lsin, yana bo'lsin to'rtta qizlari. Sevgingiz yakka yagona bo'lsin, yurish turishingiz mardona bo'lsin. Sizni kelin qilgan zeboxon singlimiz dunyoda eng baxtli qaynona bo'lsin. Safatmurod, marhamat. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Yaxshi niyatlar ijobat bo'lsin, sovg'a salomlarni qizdoshlar tomonidan topshirib qo'yamiz. Sayfiddin akasi tomonidan 50 tilla davramizga kelib tushdi. Press sog'lik to'ylardan qaytsin deymiz. Sayfiddin akasi tomonidan davramizga kelinoyimizning Hasan hamda Husan ukalari nomidan Otabekjon tog'asi tabriklaydi. Hasan Topshirib qo'yamiz, qutlug' muboraklar bo'lsin. Sovg'alar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlar baxtli bo'lsin. Sizga do'stim ko'ngil parvona bo'lsin. To'y ustiga to'ylar, to'yxona bo'lsin. Yig'ilgan barcha do'st va oshnolar, uyingiz ham guli-gulxona bo'lsin. Tilagim shu. Tilagim shu kelin kuyov ikkovingizga sadoqatli ahil, hamxona bo'ling, hamisha o'ynaysiz, kuling jahonda sizlardan dardu g'am begona bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, o'zimizdagi g'am va g'ussalarni unutamiz. Ana shu to'yimizga oz bo'lsa ham o'z hissamizni qo'shamiz. To'y davrasini to'ydirib o'ynab qolasiz degan umidda barchangizni davramizga raqslarga chorlab qolamiz. Navbatni san'atkorlarga beramiz azizlar. San'atkorlar qo'shiq aytar chertib torana. Mehmonlar ham aytaversin dildavorani. Tarona kuy qo'shiqqa qo'shilsin shu kech. Bu kechani mehmonjonlar unutmasin hech. Marhamat. Sizlar uchun elimiz sevib ardaqlagan yosh iste'dodli xonandamiz Behruzbek o'zini eng sira, eng yangi, eng sho'x qo'shiqlari bilan davom etadi. Ota-ona orzusi farzandlari to'yini ko'rmoq. Farzandining to'yida mumkinmikin jim turmoq? Bu savolga javobni hamma bir-bir izlasin. Farzandining to'yida ota ona o'ynasin. Otajonlarimiz, onajonlarimiz hurmatiga shu qo'shiqlar Behruzlik ijrosida qani ketdi. Rinatjon to'ylar bo'lsa, bo'lsa, qani ketdik yangi qo'shiqlarimiz bilan. Aytib qizdiraman davrani, vaqa vaqani aytib o'ynatadi hammani. Aqa aqani aytib qizdiraman davrani, vaqa vaqani aytib o'ynatadi hammani. Vaqa vaqani aytib o'ynatadi hammani. Vaqa vaqani aytib o'ynatadi hammani. Boychi bor o'rtani kishinadi, so'lg'inchi dona tishlari. Boychi bor o'rtani kishinadi, so'lg'inchi dona tishlari. To'g'riga kirgan or uchun, ko'nglingga menday yor uchun. To'g'riga kirgan or uchun, ko'nglingga menday yor uchun. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi kulgari. Bos bos qamchi bos, ochoq yigit yomon. Bos bos qamchi bos, ochoq yigit yomon. Ey yigit boshing kular, yashagin yigitga xos. Chavag'on boshing kular, yashagin yigitga xos. Arzonda o'tirgan o'zingmi, burgut ettirgan o'zingmi? Arzonda o'tirgan o'zingmi, burgut ettirgan o'zingmi? Shaylar olmadi bevafo, davraga kirsam o'zim yor. Shaylar olmadi bevafo, davraga kirsam o'zim yor. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'kari. Bos bos qamchi bos, ochoq yigitga mos. Bos bos qamchi bos, ochoq yigitga mos. Ey yigit boshing kular, yashagin yigitga xos. Chavag'on boshing kular, yashagin yigitga xos. Egarga yarashgan o'zim, Xudoyim qarashgan o'zim. Egarga yarashgan o'zim, Xudoyim qarashgan o'zim. Elim uloq chizildim, Olloh talashgan o'zim. Elim uloq chizildim, Olloh talashgan o'zim. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'kari. Bos bos qamchi bos, ochoq yigitga mos. Bos bos qamchi bos, ochoq yigitga mos. Ey yigit boshing kular, yashagin yigitga xos. Chavon boshing kular, yashagin yigitga xos. Ey yigit boshing kular, yashagin yigitga xos. Chavon boshing kular, yashagin yigitga xos. Если я не могу, моя стихия, рисунок мой, то тебя я заберу. И ту песню пусть со мной, танцуй со мной, танец мой. Yeah. Ilohim shu to'yimizga, shu to'yxonamizga yaxshi niyatda tashrif buyurgan har bir insonni Allohim to'ylariga yetkazsin. To'y ko'ring, g'am ko'rmang dunyoda. Yetsin. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Albatta aziz mehmonlar, qarang, to'yimiz juda ham yaxshi o'tib turibdi. To'y davrasi juda ham gavjum, yigit qizlarimiz молодцы, gap yo'q. Hozir esa kuyovimizni oshnalari, qarnasdagi oshnalariga atalgan prizlarimiz Aynazar, Farruh, Ruslan, Kabul hamda Furqat oshnalarini prizlar uchun davramizda kutib qolamiz. Qani ketdik. Qarnasdagi oshnalari, prizlar sizlar uchun. San'atkorlarga chiroyli so'z bo'lsin, prizlarni topshirib qo'yamiz. Aynazar, Farruh, Ruslan, Kabul, Furqat oshnalariga prizlar muborak bo'lsin. Aha! Mashallah. Aha! Tavsiya chalgan insonlar xonadonida ilohim har yil to'y bo'lsin. To'y ko'ring, g'am ko'rmang bu dunyoda. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Endi bo'lsa yana davramizga. Yaxshi degan mehmonlarimiz uchun yoshlik quvvasidan Pardangamiz tomonidan 100 TL davramizga kelib tushdi. Jo'roy jizzasiga taqdim etamiz. Suraj, Nursahat, Ro'zimurod akalari kuyovlarimizning davramizga chorlaymiz. Farhad, Ramazon, Oston Otabek kelinoyimizning tog'alari davramizga chorlaymiz. Manzuraxon yangasi, Gulmiraxon hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Prizlarni taqdim etamiz. Marhamat. Pardangasidan qo'yilgan 100 TL priz uchun Jo'ra jizalarni ham davramizga hammasi qara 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 boshlar. Qara qara boshlar. Hurmatli aziz mehmonlar, qarang, to'y juda yaxshi narsa. Bizni xalqimiz, Lebap xalqimiz, Ko'ytanda, Kerki xalqi juda mehmonsevar, to'ysevar xalq. Chunki bizni xalqimizni yuragida iymon bor, yuragida e'tiqod bor. Shu iymon tufayli, shu e'tiqod tufayli o'zini baxtli onlarni, baxtli lahzalarni do'sti yori, qavm qarindoshlari bilan baham ko'rib, bir dasturxon, bir davra atrofiga chorlashib to'y beradi. Albatta ana shunday to'ylar hammangizga nasib etsin. Aziz mehmonlar, to'yimiz davom etar ekan, albatta kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimiz, kuyovimiz Rinatbek ukamizni, to'yimizni shahzodasi, kelinimiz Kamila kelinimizni, kechamizni malikasi, kechamizni qirolichasi deb ataydigan bo'lsak, hozir esa davramizga necha yillik orzulari ushalgan haqiqiy qirolichani davramizga taklif etamiz. Kechamiz sababchisi Rinatbek ukamiz uchun dunyosini bergan, hayotini baxshida etgan jannati inson, volidai muhtaramalari Zebo yangamiz, xush kelibsiz. Kelin muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Necha yillik orzulari ushalgan jannati inson. Asli onamsiz menga bu dunyolar bo'linmaydi. Hech kim menga otam kabi uy quray deb ilinmaydi. Garchi mening boshimdan tangalar sochsalar ham, hech kim mening sandig'imga onam kabi ilinmaydi. Kimda bo'lsa otasi, kimda bo'lsa onasi, bugun yetsin qadriga, axir ota-ona qadri borligida bilinmaydi. Kimki bugun bu davrada otam desa, onam desa, unutmasin ota-ona ikki bora berilmaydi. Kim deysizmi birinchi kuychi? Alla aytgan onajon ona. Kim deysizmi birinchi tilchi? Yana o'sha jonajon ona. Ko'zlarimning nuri ham unda, yuragimning ko'ri ham unda. Onam umrim bo'yi yo'ldoshim, huzurida egiklar boshi. Zebaxon, Zeba. Necha yillik orzular ushalgan kechamizni haqiqiy qirolichasi, ko'ngilimizni mehribon onajonlari. Onajonlarimiz bosh qo'ygan yostiqqa farishtalar sajda qilar ekan. Onajonlarimiz qadam qo'ygan eshikka avliyolar chiroq yog'ar ekan. Onajonlarimizni aytgan allasida payg'ambarlarimiz oyat o'qir ekan. Siz uchun, biz uchun hayotini baxshida etgan jannati inson, hali hayot yurgan jannati inson onajonlar baxtimizga omon bo'lishsin. Yotganlarni joylari jannatda bo'lsin. Necha yillik orzular o'shalgan haqiqiy qirolicha, xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Shu kelinimiz o'zi bilan birgalikda uyingizga, xonadoningizga tinchlik, osoyishtalik, fayzu barokat va omad olib kelibdi. Rost bo'lsin. To'yimizda ko'p yaxshi niyatlar qilindi. Shu niyatlarga, orzu istaklarga qo'shilgan holda mening ham eng ezgu niyatlarim shuki, ilohim baxt topsin peshonangizdan, omad kulib kirsin ostonangizdan, ko'zlarim arimasin koshonangizdan. Ey do'st, ey do'st, ko'zlaringiz g'amni ko'rmasin, qani ko'zlaringiz g'amni ko'rmasin. Shioringiz bo'lsin iymon diyonat, do'stlardan kelmasin sira xiyonat. Yaxshi farzand ila yaxshi nom qolsin, to'rt kunlik dunyoda hamma omonat. Ko'rganingiz to'ylar bo'lsin ilohim, so'yganingiz ham to'ylar bo'lsin ilohim. Ilohim mana shu vaqtda yoshlarimiz, Rinat ukamiz, kelinimizdan bo'lajak farzandlar молодец bo'lsin, minganlari ham Mercedes bo'lsin. Xonadoningizga yana bir bor kelin muborak, to'ylar muborak bo'lsin. Ko'p bo'lmasin, oz bo'lsin, yurakdan bo'lsin, chin dildan. Ikki og'iz yaxshi niyatingiz, onalik niyatingiz. Chunki onalar qarang, ona farzandi uchun dunyodagi barcha yaxshi orzu istaklarni farzandiga tilaydi. Eng aziz baxtli bo'lar deb qo'yaman. Deganlarimiz uchun rahmat. Nasib sog'lig'i bilan kelinlar yashasin, umri uzoq bo'lsin, yuzlarimizni ko'payib qilsin. Baxtli bo'lsin. Sizlarga ham rahmat. Sog' bo'lsin. Rahmat. Endi siz bormaysiz, kuyovlarimiz kelinimizni olib, kelinimizni qo'llaridan tutib to'y davlasiga tushdi. Renat Kamilaxon keling. Onajoningiz bu oqshom sizlar uchun sevgi va muhabbat ramzi nikoh yusuklari yoshlarimizga taqdim etadilar. To'ylari muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Yigit qizga termilib, sizda ko'nglim bor debdi. Qiz ham yerga tikilib, sizda ixtiyor debdi. O'ynashibdi ikkovi, so'ylashibdi ikkovi. Ko'ngil tushib ko'ngilga bir-birini yor debdi. Yigit bilimdon ekan, qiz ham odobda a'lo. Himmat bilan topaylik, elda e'tibor debdi. To'yga rozi bo'libdi ota, ona, qarindosh. To'yga kelganlar bari yashang, baxtiyor debdi. Yoshlarimiz bor. Rahmat. Endi bo'lsa yoshlik quvvasidan va oshnalar uchun bitta mol, bir chiroyli kirish bo'lsin, soz bo'lsin. Kelin kuyovni tomosha qilib turadi davramizda. Oshnalar uchun priz. Qani keting. Ana qizlarga Zabardast yigitlarimizni. Yaxshi kunlaringizda qaysin. To'y qiling, ko'rmang. To'rtlarni kelinkovlarimizning bugungi misol oqshomi uchun yaratilgan shirinliklardan to'rtlarni davramizga keltiramiz. Kelinkovlar marhamat. Tinglang endi qadrdonlar, men boshladim so'zimni. To'yxona go'zalligi qamashtirar ko'zimni. Xush kelibsiz azizlar mana shu to'yxonaga. Farzand yog'ilib ketsin astonaga. Bugungi shodiyonaga oy quyosh sababchi. Bir sherdek yigit bilan bir qalam sababchi. Ikkisini boya kim deb so'rasam, kelin kuyov deydilar. O'zingga ko'z qo'yganday juda ham mos edilar. Kuyov bola Rinatjon yigit so'ra. Ko'zlar quvonsin. Bugungi nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Ha, yoshlarimiz qo'lni qo'lga berib, to'rtlarni birgalikda kesamiz. Shirinlik to'rtlari kesamiz. Undan keyin shampanskilar ochiladi. Orzum shu. Orzum shu o'chmasin yongan chirog'ing. Quyoshdek nur sochsin chashming farog'ing. Agar chinor bo'lsang, chinordek yasha. Deva uzilmasin biror yaprog'ing. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Butun borliq ichra bir mahal. Ko'rksizgina olam yaralgan. Bermoq uchun dunyoga sayqal. Olam aro inson yaralgan. Shundan beri inson tinmaydi. Shu yer uchun ter to'kar hamon. Yerni go'zal qilgani sayin go'zal bo'lar o'zi ham inson, go'zal bo'lar o'zi ham inson. Ko'taring do'stlarim ushbu qadamni, kechaning qiroli Rinatjon uchun. Ko'taring do'stlarim oltin qadamni, kechamizning qirolichasi Kamilaxon uchun. Baxtli bo'lingizlar yoshlar, manaman, baxtliman degan insonlar doim sizlarning baxtingizga havas qilsin. Gulni sev, sen uchun ochilgan gulni, ifori har tomon sochilgan gulni, o'ylama gulzor keng, gullar ko'p deya, faqat Kamilaxon ochilgan, faqat sen deya. Baxtli bo'lingizlar yoshlar. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Kelin kuyov qo'shnara chilmir shoxday chilmachik, bir umrga yashil va ohu ichida yayrashing. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Baxtingizga ko'z tegmasin. Allohim sizlarni shirindan shakar, bir-biridan go'zal, bir-biridan shirin farzandlarni ota-onasi bo'lishi nasibu ro'z aylasin. Inshaalloh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Jonning rohatidir yaxshi bo'lsa xotining, qishning farog'atidir quruq bo'lsa o'tining, qur bo'lsa o'tining, yomon bo'lsa xotining, qiya qiya o'lasan, hech chiqmaydi qutuning. Rabbim shunday yor ato et, ko'zlarimga quvonch bo'lsin, latofat diliga orom, vafosida ishonch bo'lsin. Umringiz bahordek bo'lsin, hech yomg'irli bo'lmasin. Yozdek issiq bo'lsin, saratoni bo'lmasin. Kuzdek to'kin bo'lsin, hech xazoni bo'lmasin. Qishdek oppoq bo'lsin, qataqoni bo'lmasin. Bir umrga sevib, sevilib yashang. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Zebaxonim tomonidan kelinkovlarimizga nikoh uzuklari topshirilmoqda. Kelinkovlar sizlarni bir-biriga bog'lasa mana shu uzuklar. Sevgi va muhabbat ramzi nikoh yuzuklar yoshlarimizga muborak bo'lsin. Nikohlashgan yoshlarning beshik to'ylari bo'lsin. O'zlarining chiroyli Alloh farzand buyursin. Bugun to'ylar do'stlarim yeng deydi. Ey do'stlarim, kelinglar, baxt uchun quvoninglar. Davramizda shunday zo'r kelin kuyov o'ynasin, shunaqa to'ydirib, baxtli yoshlar o'ynasin. Baxtli yoshlarimiz uchun sevgi va muhabbat ramzi. Vaqt qani ketdik. Davom etamiz. Sizlar uchun turkmen yoshlarining sevgi aytishdi. Begush O'rayevning aytganini Avval yoshlarimiz uchun vaqt vaqt. Davom edamiz. Qani ketdik. Aydın yara ışkına eriyen minderaya nar yana bebiyer ol dildara aydın şirin canım ağara yürüp zara erkim yok sabrıma gelse yara nur payla ömrüme zülfü tara bağladın ömrüm men intizara Bakanna qara gözleri doňup durun şany men muňa şoň söýgi ýükün gerdenine daşany men bu halyma seret razy bolay ýürek ýanyp dur Bakanna qara gözleri doňup durun şany men muňa şoň söýgi ýükün gerdenimne daşany men bu halyma seret razy bolay ýürek ýanyp dur. Gözül yara yar ile kuşunu gözül yara gül bezek taşını gözül yara aydın kalpte göz gel yanara Yürük zara erkim yok sabrıma gelse yara nur payla ömrüme zülfü tara bağladın ömrüm men intizara Bakanna qara gözleri doňup durun şany men muňa şoň söýgi ýükün gerdenimde daşany men bu halyma seret razy bolay ýürek ýanyp dur Bakanna qara gözleri doňup durun şany men muňa şoň söýgi ýükün gerdenimde daşany men bu halyma seret razy bolay ýürek ýanyp dur Bakanna qara gözleri doňup durun şany men muňa şoň söýgi ýükün gerdenimde daşany men bu halyma seret razy bolay ýürek ýanyp dur Bakanna qara gözleri doňup durun şany men muňa şoň söýgi ýükün gerdenimde daşany men bu halyma seret razy bolay ýürek ýanyp dur. Ramazon boshlasi sifatida ikkinchi bosqichda davom etamiz. Qani ketdik, marhamat. Yakma beni, yakma. Ko'zlari quvonadi, ko'zlari yonadi. Butun vujudimiz hayajon go'yo, qalblar mehrin ichib, qalblar qonadi, qalblardan qalblarga taratib ziyo. Bugun to'y kechasi visol oqshomi, ko'ngillar ko'ngilga yetilur payvand, to'y bilan tutashdir insonning nomi. To'y berur, to'y ko'rur, ko'ngli sir bilan. Hurmatli aziz mehmonlar, demak to'yimiz davom etar ekan. Bugun kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimizga Alloh taolo butun dunyo shohi va malikasiga atagan baxtni hamroh qilib turar ekan. Keling, bundan keyingi baxt kimga nasib etadi? Hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Hozir kelinimiz gul otanlar, o'ylamagan yigitlar, turmushga chiqishni niyat qilganlar, birinchi bor uylanishni niyat qilganlar o'tsin. Arxa tomonga kelinimiz gul otanlar, bundan keyingi baxt kimga nasib etadi? Hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Qani ketdik. Kuyov bolamiz sanaydi. Kuyovimiz qiroat qiladi. Renatbek ukamiz keling bu yoqqa, keling. Bugundan hayot boshlandi. Bugundan komanda qilasiz. Siz komanda qilasiz, kelinimiz bilan tanladi. Sanaymiz, qani? 1 2 3 1 Bugundan so'zingiz o'tmay boshladi. Ertadanmi boshlaydi? Qani? So'kish yo'q, yaxshi gaplar. 1, 2, 3. Bir martada so'z o'tkazish kerak. Erta indin uyalib qolasiz bo'lmasa. 1, 2, 3. Balotchik rosa! Kuyovimizni oshnasi keling. Otingiz nima? G'ayrat. G'ayratbek. Ilohim g'ayratli yigit bo'ling. O'ylamagansiz demak, o'ylanish niyatidasiz. Ha, nasib bo'lsa. Qachon to'y? Kelasi yil nasib bo'lsa. Bormi qizlar? To'yga sizni chaqiraman. Inshaalloh. Nechta bor, nechta qizlar bor? Bitta. Yigit degan 3-4 tasini sevmaysanmi bir pasda? Bir sevganing yerga tegsa, biri qolar zapasda. Men ham qizlarni sevgan edim dasta-dasta. 3 sevgilim erlik bo'pti, men haliyam zapasda. Ilohim siz zapasda qolmang. Alloh baxtingizni bersin. Yaxshi joylarga kuyov bo'ling. Endi yoshlarimizga duo berish uchun yoshimiz, to'yboshimiz Ramazon bobolarini davramizga taklif etamiz. Bormi Ramazon bobolari? Yo'q bo'lsalar o'zimiz duo beramiz. Az birodarlar birgalikda duoga qo'l ochamiz. Ilohim Alhamyor qulxullo qurbon bo'lsin. Birlari ming, minglari olam bo'lsin. Libob elida, Ko'ytantog' elida el sevgan, el hurmat qilgan, har bir inson havas bilan qaraydigan baxtli oila bo'ling. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu-istaklarni tilaymiz, ularni baxt yo'liga uzatib qolamiz. Yaxshilikka bekat bo'ling uyxonamizni. To'yga kelib xushnud aylang ostonamizni. O'ynab kelib, quvnab keting aziz odamlar, eslab yuring to'yimizni, to'yxonamizni. To'ylar muborak bo'lsin. Qani, kuyov jo'ralar yuragida o'ti borlar uchun заключительный bitta qo'shiq. Do'stim, do'stim. Undan keyin yor-yor salomlar ostida. Yoshlarimizni baxtli qilamiz. Yes. Hani Dastan, hem kurak aytaydi. Başla. Al Dastan. Açığa paklattı o. Aklıma miye verim o saçla. Ha, Dastan. Açsan açay. Dastan, ara üstümdekiler. Aka, Çok deleme bir direkt. Ara, video klip, ara video klip. Kelin köyleri jaş juvanlarga berilgan. Keldik aç. Bayrat? Jaş juvanlarga berilsa. Şunu ben götürek. Hadi, al ara. Uy, üç, uy. Ver, ver. Ver, aldım. 1, 2, 3, ben bu taraf. 1, 2, 3. Ben bu taraf. Kimsin? Evet. Üç, üç. Gaplar, içime, video, video alsana abi. Al tut. Al. Başla vaatlı qo'shqangiz bilan qo'shakaring. Ha, qo'shakaring. Al shuni. Al. Bitta to'yar kerak bular. Ketamiz. O'zing bilasan. Bitirlar. Ketdik ay. Kela ketasiz. Kela. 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 Hani gutlak koyuyor dost. Ko'proq gaplar, ko'proq. Evet, ko'proq qo'yinglar. Aka, objarasizmi zo'rqa? Kim gutdi ya? Men aytaman. Ayt, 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 ayt. Tez bunlar. Hadi. Aldık. Kelin paşa. Kelinler dedik ya. Sakat singeni mi? Bilmem kelin bular. Ben kelinler. Tutar ya. Stakan sındırası var. Verin arkadaşlar. Hani gutlak koyuyor? Gaplasın ay. Buna video qo'sh, video qo'sh abi. Ayt, alıp dur, al ver. Ha, gaplar da video olmayapsizlar. Bunday qilmanglar. Hadi, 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 hadi.